199 mingga 10 ta kosmetika beraman va ichidagi emili narsalar hammasi original desam ishonmasangizam, bitta layk bosing. Zo'r qilib beraman, sizga точно yoqadi. Birinchi bo'lib makiyajga yuzingizni tayinlaydigan original baza. Buni oldin ham sotganmiz, hammaga yoqqan. Матовый effekt berib, yuzingizni namlab, тоналка ni shunaqa zo'r yotqizadi. Yuzingiz rahmat deydi. Va тоналка Emilydan, bu ham original. Ichida naqd 35 SPF kasi bor. Hamma yuziga tushadi, ikki xil rangi bo'ladi. O'zi ham duo qilib ishlatasiz. Oldin olganlar qayta-qayta olib ketishadi. Qarang, qo'limga qanaqa dahshat yotdi. Silliq, mayin qilib qo'ydi. Farqini ko'ryapsizmi? Qo'lda bilinsa, yuzda undan dahshat bo'ladi. Undan keyin 24 soat turib beradi. Pudralarimizni derma varianti. Спонж i ham bor. Undan keyin консилер va bronzer juda ham zo'r yopadi. Ko'z tagidagi qora ishlarni qanaqa qilib ishlatishni bilmayman. Siz shu rasmdagi ishlatasiz. Va albatta 12 tali asal тень набор, hamma ranglari bor. Juda ham zo'r chiqib beradi. Sifati ideal. Qoshinglarga laminatsiya effekt beradigan fiksator. Uni qo'shishimizni juda ham ko'p so'ragan edinglar. Endi bor. Ideal объем, длина, hammasini четкий qiladigan Emily original. 24 soat o'chmasdan turadigan подводка. O'zim ishlataman, qimmat подводка lar ham bunaqa effekt bermaydi. Pomada va kontur ham набор ichida bor. Hammasini rangi bir-biridan chiroyli. Bularni hammasi rostdan 199 ming, faqat tez do'konga kelib olib kelsangiz bo'ladi. Bizda arzon, chunki o'zimiz olib kelamiz va shartnomamiz bor. Shoshiling, tugab qolmasin. Do'kon Abu Sahiyda.